Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi qo'riqlash xizmati xodimlari tomonidan xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirining birinchi bosqichi doirasida mulkiy turdagi jinoyatlarning oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Xususan Andijon shahridagi savdo markazlari oldida tadbirkorlar hamda fuqarolar bilan uchrashuvlar tashkil etilib, xonadonlar, savdo obyektlari hamda xizmat ko'rsatish shoxobchalarini qo'riqlash xizmatiga ulashning ahamiyati haqida batafsil tushuntirishlar berildi. Mutaxassislar tomonidan ushbu xizmatdan foydalanish jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolarning mol-mulkini ishonchli himoya qilishda muhim ahamiyat kasb etishi alohida ta'kidlandi. Shu bilan birga qo'riqlash xizmati tomonidan ko'rsatiladigan xizmat turlari, ulardan foydalanish tartibi hamda narx-navolari haqida ma'lumot beruvchi targ'ibot bukletlari tadbirkorlar va aholiga tarqatildi. Shuningdek, Andijon shahrining Barkamol mahallasi hududida ham profilaktik targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Tadbir davomida fuqarolar bilan suhbatlar o'tkazilib, xavfsizlik madaniyatini oshirish hamda mulkni ishonchli himoya qilish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Har bir mahallada jinoyatchilikni oldini olish maqsadida ko'p ishlar qilinyapti. Mana bizning mahallamizda ham, Barkamol mahallada ham jinoyatchilikni oldini olish maqsadida mana qo'riqlash xizmati vakillari keldi. Ya'ni bu nima? Bu oldini olib mana shu har bir uylarimizda signalizatsiya qo'yishlarini yoki so'z signali qo'yishlari yoki kamera qo'yishlarini har bitta fuqarolarga targ'ibot qilib o'tishdi. O'zimiz jamoam, yettiligim va mana shu o'zim uchastka profilaktik inspektorim bilan hamkorlikda birgalashib, buni biz hamkorlikda qilinadigan bo'ldi. Har bitta podyezdlarda, har bitta xonadon egalari yoki domlar yoniga so'z signalizatsiya o'rnatishmoqda. Bundan ko'tarinki guruhda aholi xursand bo'ldi. Ya'ni bemalol qayerga borsa ham uylari albatta qo'riqlaydi ekan. Ya'ni mana shu bolalarimizni ko'rdi, bolalarimiz muloqotda bo'lishdi. Yigitlarimiz chiroyli to'g'ri tushuntirish berishdi. Turishlar davomida mahalla hududidagi ayrim yo'laklarga zamonaviy tashvish tugmalari o'rnatildi. Shuningdek, bir qator xonadonlar qo'riqlash xizmatiga ulanib, qo'riqlov tizimiga olindi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunday profilaktik tadbirlar hududlarda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlash, fuqarolar mulkini ishonchli himoya qilish hamda jinoyatchilikka qarshi kurashishda muhim ahamiyat kasb etadi.